Avvalambor assalomu alaykum, aziz tumandoshlar, hurmatli tumandoshlar. Men tuman kengashi deputati Qurbonov Jasur Kamolovich hamda 13-chi umumo'rta ta'lim maktabining direktori vazifasida ishlayman. Ko'plar so'rashadi, maktab direktorlari, deputatlarda kun tartibi qanaqa bo'lar ekan deb. Qolaversa men bo'sh vaqtimda shu mahallamizda kasb-hunarga yoshlarimizni o'rgatish borasida ko'plab g'oyalar, ko'plab tashabbuslar bilan ilgari surayotgan yosh pedagoglar sifatida faoliyat yuritaman. Shuni qisqacha bugun sizlar bilan ozroq bo'lish niyatida. Hozirgi kunda kichik chuqurliklarga qo'yiladigan qalz qapoqlarimiz bor. Lekin har xil o'lchamdagi salkam 500 metrga yaqin apolovka, ya'ni o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, betonga to'siqlarimiz mavjud. Salkam yillik turdagi qurilish joylarida ishlatiladigan lisalarimiz bor. Har xil razmerda 1 metrlik, 50, 60 hamda loy karetalarimiz ustalarimizda, qolaversa chiroyli yurtimizda, qolaversa tumanimizda go'zalligiga ko'r qurish uchun faoliyat yuritib, nafimiz tegmoqda. Qolaversa yana bir xonadonlar, ko'p ta'lim tashkilotlari, barcha turdagi korxona va firmalarga o'zimizda xal tumanimizda ishlab chiqariladigan gultok mahsulotlarimiz betondan bor. Beton mahsulotlarimizni barcha xonadonlarga, firmalarga, korxonalarga, ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim muassasalariga qo'yib, qolaversa tumanimizni go'zalligiga go'zallik qo'shib kelmoqda. Bu gultoklarimiz eng yaxshi joyi yashash umri davomi juda uzoq bo'lib, yiliga bir marta restavratsiya, ya'ni kraskalab chiroyli qo'ysa, har qanaqa to'rtala faslga ham chidamli tarzda insonlarda bahridaligiga, qolaversa go'zalligiga go'zallik qo'shadi. Meniki hurmatli tumandoshlar, bugun meniki Xitoy Respublikasidan olib kelgan mahsulotimiz ham yetib kelishdi. 6 turdagi gultoklarda ishlab chiqaramiz. Nafaqat ishlab chiqarish qolaversa, balki ularda ishlash jarayonida ham bugun sizga ulashmoqchimiz. Mana bu gultoygimiz o'zini o'zgacha tuzilishi bilan diqqatga sazovor. Buning uchun bizga tayyorlangan mahsulotimiz orqali qo'yiladi. Bugun meniki ilk qo'yish jarayonidamiz. Agar ruxsatlaringiz bilan gultuvak qo'yish jarayonini boshladik. Bu jarayonda bizga yordam beradigan, qolaversa mahallamizda ham shu kasb-hunarni yoshlarga o'rgatish maqsadida qo'shnim Jovlanbek menga yordam qilishadi. Xonadoniga moddiy ta'minot jihatdan o'zini tiklashga, qolaversa bu kasb-hunarni yanada takomillashtirishga yoshlarimiz ham o'rganib, erta kelajakda hunarga, qolaversa kasbga bo'lgan qiziqishini oshirib, kelajakda bir ajoyib mustaqil shu holatda jarayonda yo'lga qo'yib, o'ylaymanki, oilaviy budjetini, moddiy budjetini yanada boyitadi degan umiddamiz.